Faqat foydasi tegadigan ilmni olish foydasiz fazilatdan esa qochmoq zarur degan ekan Abdurahmon Jomiy hazratlari. Biz Munavvar kun dasturi orqali sizning xonadoningizda mehmon bo'lishni niyat qilganmiz. Xizmatingizda esa men Hilol Ashurova. Bugun o'zini mana shunday foydali ilm yo'lida umrini baxsh etgan inson, tadqiqotchi olimi, teologiya fanlari doktori, tarjimon Mayram Isanboyeva bilan suhbat qilishni niyat qilganmiz. Demak, Mayram opa bizning studiyamizga xush kelibsiz. Avvalambor o'zingiz haqingizda qisqacha gapirib o'tsangiz, bizning tomoshabinlarimiz bilan bemalol so'rashib o'rganamiz. Xush vaqt bo'ling. Ko'rsatuvni ko'rib turgan barchaga xayrli kun tilagan holda o'sha viloyatda O'zgan tumanining Qaymil qishlog'ida 1983-yilda dunyoga kelganman. May 2000-yil o'rta maktabni Arzuboy Umrzoqov nomli o'rta maktabni tugallagandan so'ng o'sha yili O'sh davlat universitetining teologiya fakultetiga o'z hujjatlarimni topshirib o'qishga o'tganman. O'sha yilda Qirg'iziston va Turkiya o'rtasidagi kelishim asosida ilmimizning ilk 2 yilini Turkiyada o'qib kelmoqchi bo'lganmiz. Mana shu sababli bizning birinchi ilm yo'limiz Turkiyaga 2000-yili boshlangan birinchi safarimiz. Kelishim asosida Ankara universitetining teologiya fakultetini tayyorlov va birinchi kurs bo'limlarini o'qib kelganmiz. 2005-yilda O'sh davlat universitetining teologiya fakultetini bitirganmiz. 2005-yilda Qirg'iziston Respublikasi O'sh viloyati O'zgan shahriga qarashli Qurmanjandatqa nomli o'rta maktabning axloq darsi o'qituvchiligi yo'limiz bilan ish jarayonimizni boshlaganman. O'sha yili Ahmad Yasaviy universitetining Qirg'izistonni janubiy tomonlarida turk tili kurs programmasi bor ekan. Mana shu programmaga imtihon topshirib, O'zgan viloyati, O'zgan tumanining Jalil Sherqulov o'rta maktabida turk tilidan dars berishni ham boshladik. 3 yil mobaynida bu joyda turk tilidan dars berib yurdik. 2008-yilda esa bu turk tili dars jarayonimizda bir qancha programmalar tayyorlayib, bu programmalarimiz Jaloliddin universitetidagi turk universitetidagi dekanatlarni nazarga tushib, ular universitetga taklif qilishdi. 2008-yildan 2010-yilga qadar Jaloliddagi universitetda, Turk universitetida, Qirg'iz Turk universitetida qizlar bo'limi yotoqxonasiga mudira va tayyorlov kursini turk tili o'qituvchisi bo'lib ishga davom etdik. Orada 2006-yili Qozog'iston xalqaro Ahmad Yasaviy universitetida turk tilini o'rgatishdagi metodlar nomli kursga qatnashib keldik o'qituvchi guruhlari bilan birgalikda. Keyinchalik o'qishimiz uchun biroz hali ham bir istak bor edi. Shu bois aspiranturaga topshirish nimasi ishtiyoqi tug'ilib, islom huquqi borasida Turkiyaning Sakarya universitetiga topshirib, 2011 va 2013-yillari oralig'ida aspiranturani tayyorladim. 2013-2018-yillar orasida Turkiyada Turkiyaning davlat stipendiyasi asosida doktorlik ishini yozdik, himoya qildik. Tasavvuf borasi sohasiga o'tdik bu nimada. Lekin Turkiyada asosan Imom Sarosiy bo'yicha tanishadi. Imom Sarosiy bo'yicha ko'plab maqolalar bo'yicha ma'lumot berib beramiz. Hozir nomini tilgan Olyaniz Imom Sarosiy 2018-yil oktyabr oyida Bishkekda Markaziy Osiyodagi eng yirik masjid ochilgan bo'lsa, aynan Imom Sarosiy nomi berilganda, aslida bu kim bo'lgan, qanday inson bo'lgan? Imom Sarosiy mana o'zida aytib turgandek, Sarosiy deb turibdi. O'rta asrlarda kim qaysi joyda tug'ilgan bo'lsa, o'sha shaharning nisbasini o'ziga olgan taxallusini. Ya'ni taxallus qilib olgan. Bu Sarosiy aslida taxallus. Saros qayerda deb aytganimizda, Sarosiy bugungi Eron va Turkmaniston o'rtasida joylashgan bir kichik shaharcha. Imom Sarosiy mana shu joyda 1900-yili dunyoga kelgan. Bolaligidan boshlab ilm bilan mashg'ul bo'lgan, otasi tijoratchi, savdogar bo'lgan, Bag'dodga savdo bilan kelgan. Keyinchalik 10 yoshidan e'tiboran ilmini mukammal qilish borasida
O'sha paytda bilasiz, Movarao Nahr ilmni markazi bo'lgan, Buxoro Sharif eng katta universitetlar, hozirgi til bilan aytganda universitetlarning markazi bo'lib hisoblangan. Buxoroga kelib, o'zini ilmini yana ham mukammallashtirib o'qigan. Buxorodagi eng ismi chiqqan katta olimlardan dars olgan. O'sha joyda fiqh ilmi bo'yicha mutaxassis bo'lgan. Ustozlar ham fiqh bo'yicha, islom fiqhi, hanafi fiqh bo'yicha ma'lum va mashhur insonlar bo'lgan. Ustozining ismi masalan o'sha paytda Shamsul Ayimma Halvoniy bo'lgan, Al-Bazzoz As-Sug'diy kabi mashhur olimlardan dars olgan. Shu bilan birgalikda o'zi boshqa talabalardan ilmi, axloqi, bilimga chanqoqligi bilan ajralib turgan. Saroxsini shunchalik mashhur qilgan, shu darajaga yetishiga sabab bo'lgani nima bo'lgan? Albatta, o'zining o'tkir zehnini alohida ustozlari belgilab o'tadi. O'tkir zehri bilan birgalikda uning bir qiyinchilik hayotidagi bizni kunga qadar yetib kelgan asarlari sharhi. Mana shu asarlar sharhi bilan Imom Saroxsiy bugungi kunda yana yangitdan o'zini ikkinchi hayotini yashayapti desek aslo yanglishmaymiz. Chunki bizdan 1000 yil avval yashab o'tgan bu inson, kitoblari yozilgan, arab tilida yozilgan o'sha paytda hozirgi kunda tarjima qilindi bu turk tiliga. O'sha kitobning orqasidan bizga yana ham mashhur ma'lum bo'lib kelyapti. Siz mana boshida o'zganlikman dedingiz. O'zgan nimasi bilan mashhur deganda, albatta birinchi navbatda guruch, ikkinchi navbatda Saroxsiysi bilan mashhurligi aytiladi ko'p joylarda. Saroxsiy o'zgan bilan qanday bog'liqlik joyi bor? Bu haqda yana o'zgan orqali savolga javob beramiz, chunki tarixda o'zganni alohida bir o'rni bo'lgan, chunki bu yerlar qadimiy bir davlatlarga poytaxtlik qilgan bir joy. Bizning zamonda birinchi turk islom davlati Qoraxoniylar davlati 840 yilda o'zganda qurilgan. Qoraxoniylar podshohlari davlatni islomiy asoslarga asoslar bilan boshqargan birinchi davlat bo'lib hisoblanadi tarixda. Qoraxoniylar davlida o'zgan poytaxt bo'lib hisoblangan. Lekin Qoraxoniyning bir nimasi poytaxti o'zgan bo'lsa, bir poytaxti Samarqand bo'lgan. Imom Saroxsiyning hayoti o'zganga shu xonlik davri bilan bog'liqligi bor. Imom Saroxsiy o'sha paytda Buxoroda dars bergan. Uning xalqasi Buxoroda bo'lgan, Buxoroda dars bergan, katta obro'-e'tiborga ega bo'lgan, ustozlari, shogirdlari juda ko'p bo'lgan. Shu darajada nima bo'lganki, ustozi tirik paytida ustozining Shamsul Ayim, ya'ni imomlar quyoshi degan taxallusi ustoz tiriklik paytida shogirdiga beriladi va ustozining o'rniga o'tib dars o'tadi. Shu paytda fiqhni yaxshi bilgan dedik, qozi dedik, mutakallim, filosofiyani ko'p darslardan xabari bo'lgan inson aslida Imom Saroxsiy. O'zganni Qoraxoniy boshqaruvchilarining nohaq ishlari, shariatga zid kelgan, islom huquqiga zid kelgan ishlarini tanqid qiladi. Mana shu tanqid sababli Buxoroda dars berayotgan olim o'zganga olib kelinib, zindonband qilinadi. O'zganda shu joyda o'zgan bilan uning taqdiri boshlanadi. Demak, o'zganda zindonda yotgan. Faqat o'zganda zindonda yotgan, endi o'z zindon deganda, ya'ni bir kun, ikki kun emas, 14 yilini mana shu zindonda o'tkazgan. O'sha joyda ko'plab bizga asarlarni qoldirgan. U paytda albatta Saroxsiy uchun bu juda og'ir bir musibat bo'lib ko'ringan, albatta, lekin o'zidan keyingi nasl uchun bebaho meroslarni qoldirib ketishga zamin tayyorlagan. Demak, 14 yil bu juda kichik muddat deb bo'lmaydi. Ayni siz tomonidan aytiladigan fikrlarga qo'shiladigan bo'lsak, ayni umrini gullagan vaqti. Gullagan vaqtini zindonda o'tkazyapti, ya'ni u yerda qanday asarlarni yozdi, nimalar bilan mashhur bo'ldi 14 yil davomida. 14 yil davomida o'sha asarlarini kirishida muqaddimasida yozib aytadi. Men bu yerda o'tirdim, qaradimki, nima bo'lmadi. Zora bu yozadigan asarlarim mening bu dunyodagi zindondan, u dunyoda, oxiratda esa meni bir
ya bir yaxshi bir martaba bo'lishiga yordam bersa zora degan maqsadda islom fiqhi borasida oldin yozilgan asarni, Hanafi fiqhi bo'yicha yozilgan asarni, shariat hukmlarini, huquqlarini kengaytirib Muhtasar degan ism, mashhur Muhtasar huquq kitobimiz bor Hanafilarda. Mana shu 2 jildlik Muhtasar kitobni kengaytirib yon atrofdan insonlar tushunadigan darajada matematikalik hisob bo'yicha, mantiq hisobi bo'yicha hisoblab, kengaytirib, misollar berib, islom huquqi bo'yicha kitobni yozdiradi shogirdlariga. O'zi pastda turib zindonda aytib beradi, shogirdlari tepada yozib turadi. Faqat yozdirish yo'li bilan kitob yozadi. O'zi yozmaydi, ya'ni o'zi yozmaydi shogirdlari, chunki arabcha matnlarini o'qiganimizda büyük shayx, zohid, imomlar quyosh, imom Sarosiy O'zgand qamoqxonasida zindonda yotib bizga shuni yozdirdi deb boshlaydilar shogirdlari. Tushunarli. Bu kishini O'zgand maqbarasi, ya'ni O'zgandagi maqbarasi ta'mirlangan. Bunga qay darajada hissalar bor? İmam Sarosiy men İmam Sarosiyni doim İmam Sarosiyni qo'shtisiman deb aytib beraman. Haqiqatda bu qo'shni bo'lishlikning sharafati deb o'ylayman. Albatta, kichikligimizdan oyim ziyoratgohiga ko'p olib chiqardi İmam Sarosiy, chunki juda yaqin uyimizga. Undan so'ng uning ilmiy merosini esa dadam va katta dadalarimdan ko'p eshitgan edim. Bu İmam Sarosiydir, zindonda yotgan, Mabsud degan kitobi bo'lgan. U hozir bizda qolgan emas, Turkiyada saqlanadi, 40 kilolik kitob deb bir ertakka o'xshash, rivoyatga o'xshash narsalarni eshitardim. Shu bir 98-chi yillar bo'lishi kerak, o'z sadosida bir maqola chiqqan, chop etilgan tarjima. U maqolada İmam Sarosiyning Marg'ilonda vafot etganligi haqida ma'lumot yozibdi. Bu Marg'ilonda emas, birgalikda o'qidik. Dadam bilan birgalikda muhokama ko'p qilardik, chunki ilm da ko'proq ilmiy mavzularda dadam bilan ko'p gaplashganman. O'shaning uchun buni munozara muhokama qildik dedik, bu axir o'zgandaku, qanday o'zgandagi narsani bilmaydilar. Ondan so'ng 2000-yil o'zim Turkiyaga borib, kitoblar o'qib o'tirganda bir kitobning ichida Mabsud İmam Sarosiy deb turibdi. Dedim, acaba bu o'sha Mabsudmi, o'sha İmam Sarosiymi, boshqami? Ikkilanish bo'ladi, chunki biz u vaqtga qadar qo'limizga ushlaydigan bir dalildagi bir narsa bo'lgan emas. Faqat o'sha o'zganda mahallada yashaydiganlar, uch deva nimasida yashaydiganlar bilardikki, bu yerda bir İmam Sarosiy degan inson yashagan. Xolos, yashab o'tgan. Chunki uyi qabrlarni o'rtasida vayrona bir ahvolda yotardi. O'shanigina bilardik. Ya'ni ilm mana shu kitob deb kitobdan faqat Mabsud ismini bilardim, boshqasini bilmardim. Zindonda yotganligini bilardik. Endi biz 15 yoki 17 yil yotgan degan gaplarni eshitganmiz, aniqini bilmasdim. O'sha ustozim arab edi, Sulaymon Baybara ismli. Ustozga aytdim, bu o'sha Mabsudni yozgan zindondagi Sarosiymi dedim. Sen qayerdan bilasan dedi. Dedim, u meni qo'shdim. Ishonching komilmi dedi. Albatta, meni qo'shdim dedim. U biz hurmat qiladigan o'ta buyuk olim dedi. Shunday ish qil dedi. Yozda Qirg'izistonga yozgi ta'tilga borganingda qo'shningga chiqasan, meni nomimdan salomimni aytasan, bir Fotiha 11 ixlos o'qib meni salomim yetkazmasang, qiyomatda men buni senden hisobini so'rayman dedi. Albatta deb keldik darhol oyim, dadam bilan borga chiqib, ustozimizni salomini yetkazib, Qur'onimizni bag'ishlab chiqdik. Shu bo'ydan 2004 yilda o'shda teologiya fakultetini ochilganligi munosabati bilan O'rta Osiyoda islom degan katta ilmiy konferensiya bo'ldi. O'sha paytda Turkiyaning mufti Diyanet ishlari fondi, ya'ni muftiyati va muftiyatining yordamchisi biz qizlar yotoqxonaning yonida turgandik, kelib salom berib, qizlar qayerliksizlar va nimangiz mashhur degan savolni berdi. Tabiiy o'zganlik qatori men dedim, o'zganlik guruchimiz mashhur va İmam Sarosiymiz. Ular ham taajjublashdi, bir-biriga qarashdi, ishonching komilmi? Rostdan ham İmam Sarosiymi dedi. Qaysi Sarosiy? Dedim, shu Mabsudni yozgan Sarosiy, zindonda yotgan Sarosiy. Qabri hali ham bormi dedi? Bor. Olib boralasanmi dedi? Albatta dedim. Biroz vaqt o'tgach yotoqxona mikrofonidan chaqirib qolishdi. Koordinator ustozimiz, u ham turkiyalik edi, Mustafa Erdam. Maryam dedi, shuncha yildan beri biz bilmagan narsani sen nimaga aytyapsan? Nega nima qilyapsan? Hozir
o'zgalik bolalarni, yigitlarni to'pladim, hech biri Saroqsiyni bilmaydi ekan, sen bilaman deb aytyapsan ekan, rostmi? Haqiqatan bilasanmi dedi. Albatta, taniyman, qo'shnim. Olib bera olasanmi dedi. Olib bera olmay qolsang-chi, adashdim desang-chi dedi. Dedim, Domla 4-kursda o'qiyapman, axir yolg'on gapirish ehtimolim yo'q. Olib beraman deb. Ertasi kuni shu islom konferensiyasi kelgan Turkiyadan, boshqa davlatdan kelgan barcha domlalarni olib İmam Saroqsiy hazratlarining vayrona maqbarasiga bordik. Endi yo'llar yaxshi emas, chunki nima qilgan emas, yarim yo'lda to'xtab, undan so'ng piyoda bordi. Uylarni chekasida bir vayrona, bir chakda bir turibdi. Ko'rib yig'ladilar. Dedi, bizning shunday biz, ya'ni Hanafi fiqhiga bizga juda yaxshi asarlar bergan olimni shu darajada vayron qilib qo'ydinglarmi dedi. Yig'lashdi. So'ng undan keyin rasmiy yozuvlar boshlandi. Shu Mehmet Görmez Türkiye'nin o paytdagi müftiy yardımcısı edi. O'zini aspirant shogirdlari bor edi. Ular orqali pochta orqali xat yozib, shu qo'shlaringa ayt, uylarini sotsin. Men Saroqsiyga bir nima quray, maqbara quray. Saroqsiyni bir yangitdan o'rtaga chiqaraylik degan fikrini aytib, mana shu 2004-yili bu ish boshlangan bo'lsa, oradan mana 15-16 yil o'tib yaxshigina bir nimasi o'rtaga chiqdi. Uzoq surdi, lekin nihoyasida oxir-oqibat Saroqsiy nafaqat Qirg'izistonda, balki O'rta Osiyoda, balki butun dunyoda asta-sekin Marg'ilonda emas qabri o'zgandaligini bilishib, yana Saroqsiy haqida yangitdan tadqiqotlar boshlandi. Demak, İmom Saroqsiyning asarlari boshqa Hanafiy mazhabi qoidalari metodologiyasini to'ldirish va tizimlashtirishning asosiy manbai sifatida foydalanishi aytiladi. Bu qanchalik to'g'ri? To'g'ri, chunki 10-asrda bunday yani asarlar albatta juda ko'p berilgan, ularning orasida o'zi sug'urilib chiqyapti. Ya'ni nafaqat o'zimiz ishlatyapmiz, bizdan tashqariki boshqa davlatlar ham ishlatyapti. Boshqa asarlarga ham sharhlar yozgan. Masalan, davlatlar huquqi degan asarlari mavjud. Sharhu Ziyodatu Ziyoda, Sharhu Siyari Kabir deb juda ko'plab sharhlar yozgan. Lekin eng mashhuri Mabsut va Usul degan kitoblaridir. Saroqsiy va Maturidi degan tushunchalar bor, ya'ni bular alohidami yoki bitta ilmmi? Yo'q, alohida emas, bular bitta, chunki Hanafi mazhabi Maturidiya e'tiqodida degan bir nimamiz bor. Saroqsiy mana shu Hanafi mazhabi Maturidiya e'tiqodini ichida birga. Boshqa-boshqa deb ko'rib bo'lmaydi. Ba'zilar buni alohida tushunganlar bor-da, shuning uchun bu savolni bergandim, rahmat javob uchun. Saroqsiy darajasiga yetgan va bilimi o'sha bilan tenglashadigan olim shogirdlari bormi? Albatta, Saroqsiy o'zganga kelgandan so'ng nafaqat Buxorodagi shogirdlari, balki o'zgandan ham shogirdlar qo'shilgan. Bunga mashhur o'zganlik olimlardan Qozixon degan, Qozixon o'zgandi degan aytib o'tsak bo'ladi. U ham Shamshul Ayimma degan taxallus bilan mashhur bo'lgan. Qozixon fatvosi yoki bo'lmasa Qozixon xon fatvosi degan mashhur, yana fiqh borasida ilmlar, asarlar bergan olimlar mavjud, yashagan shogirdlari bo'lgan. Rahmat. Bizda hozir vaqtinchalik tanaffus e'lon qilib, undan so'ng yana dasturimizni davom ettiramiz. Hurmatli muxlislar, biz dasturimizni davom ettiramiz. Bizning studiyamiz mehmoni esa tadqiqotchi olima, doktor, ya'ni teologiya fanlari doktori, tarjimon Mayram Isaboyeva bo'lyaptilar. Mayram opa, biz İmom Saroqsiy haqida gaplashyapmiz. İmom Saroqsiy deyilganda uni kitoblaridan tashqari zehnini o'tkirligi haqida ham aytilib, uni 7000 dan ortiq kitoblarni yod bilgani qaysidir joyda o'qib qoldik. Shu haqda nima deya olasiz? İlmi asoslarga tayanib, ilmiy manbalarga tayanib shuni aytish mumkinki, İmom Saroqsiy 7000 emas, 12000 jilddan oshiq kitobni yoddan bilgan deb yozuvlarda qoldirgan. Mana shu sababli
Türkiye'liği oğlumuz aytadı, ben Saroqsini juda qizg'onaman dedi. Çünkü Saroqsiga Alloh ummondan bir xoch suv bergan, bizga bir tomchi bergan deb ko'p aytib qoladi. Demak bu uning zehni juda ham o'tkirligidan dalolat beradi. Albatta, mana shu sababli shu zindonda 14 yil mobaynida shogirdlariga kitob yozdirgan deganini bildiriladi, aytiladi. Tushunarli, rahmat. İmam Saroqsi fiqh ilmi bilan bir qatorda riyoziyot, ya'ni matematika, aljabr, ya'ni algebra ilmlarini ham bilgan, nasr bilan ham shug'ullangan degan ma'lumotlar bor. Bu qanchalik haqiqatga yaqin? Albatta, fiqh ilmida matematika va logika bo'lmasdan qiyin, chunki fiqhdagi, shariatdagi meros masalalari, oldi-sotdi masalalari, tijorat prinsiplari bo'yicha ma'lumot yozadigan inson mutlaqo matematika haqida xabardor bo'lish kerak. Sher haqida yozgan haqida ham ma'lumotlar o'qib qolganman, yonimda olib kela olmayapman. U haqida ham ma'lumot bor edi biroz. Shu yerda yana bir narsani belgilab o'tkim keladi. İkkita Saroqsi bor, bittasi İmom Saroqsi, bittasi Luqman Saroqsi. Luqman Saroqsi mutasavvif shoir bo'lgan. U ham mashhur she'rlar yozgan. İmom Saroqsi unchalik ko'p yozgan emas, lekin she'r ham yozganligi haqida ma'lumot bor. Demak, men sizdan mana shu javobni kutgan edim. Ya'ni Saroqsi deganda adashtiradiganlar bor ekan. Albatta, o'sha algebra, matematika fanlarini siz aytgandek, bu Saroqsi ham, lekin Narigi Saroqsining asosiy faoliyatlaridan biri sifatida ko'riladiganda, Saroqsi deganda shu ikkalasini almashtirgani uchun men sizga mana shu savolni bergandim. Rahmat javobingiz uchun. Yana keyingi savolga o'tamiz. Bugungi kunda Qirg'iziston va boshqa mamlakat olimlarida İmom Saroqsi merosini o'rganish bo'yicha yana qanday ishlar olib borilyapti? Bugunga qadar juda ko'plab ish olib borgan, bulardan asosiysini Turkiya davlati amalga oshiryapti desam aslo mubolag'a bo'lmaydi. Chunki 1965 yili İmom Saroqsi xalqaro konferensiyasini o'tkazilgan Turkiyada uni kitoblarini, maqolalarini o'qib foydalanyapmiz. Ondan so'ng 2010 yili 15 oktyabr yana xalqaro darajada İmom Saroqsi konferensiyasi o'tkazildi. Keyinchalik Qirg'izistonda Saroqsining qabri o'zganda ekanligi bilingandan so'ng Qirg'izistonda bu faoliyatlar olib borila boshladi, ilmiy tadqiqotlar olib borildi. Mana ko'rsatuv boshida o'zingiz aytib o'tdingiz, Qirg'izistondagi, O'rta Osiyodagi eng katta camilerden beri Bishkekdagi markaziy camimizning İmom Saroqsi nomi bilan bog'liq ochilishi bu ham o'sha ilmiy tadqiqotlarning bir natijasi. İmom Saroqsining merosini bizga o'rganilishda, bizga yetishda turkiyalik olim professor doktor Mustafa Javad Akshid ustozini aytmasdan o'tib keta olmayman. Chunki bu inson 1999 yildan boshlab İmom Saroqsining Arab tilidagi kitobini turk tiliga tarjima qiladi va 14 yil mobaynida. 14 yil mobaynida bir guruh tuzib, o'sha guruhlar Arab tilidagi kitobni turk tiliga tarjima qiladi. Mana shu turk tilidan hozirgi kunda biz ham foydalanyapmiz. 31 tom, 31 jild bo'lib hozir tarjima qilingan. Ya'ni bu bu kitob o'sha Arab tilidan turk tiliga tarjima qilingan. Yana buni 30 ta nimasi bor, tomi bor. Hozircha faqat birinchi tomda olib kelib turdik namuna sifatida. Bu tarjima qilingandan so'ng yana ham Saroqsiga nima qiziqish, tadqiqot uchun bir nima keng qandaydir desam bir nima imkoniyat yaraldi. Tushunarli, biz Saroqsi haqida juda ko'p gaplashishimiz mumkin-da. Endi Saroqsidan biroz chalg'ib o'zingiz haqingizga o'tsak, Saroqsi borasida siz nimalar qildingiz? Saroqsi borasida yashagan o'zganim bo'lsin, yoki Qirg'iziston bo'lsin, yoki Turkiya, qaysi bir davlatga bormay, ilmiy anjumanlarda, ilmiy maqolalar bilan xalqaro konferensiyalarga juda ko'p qatnashdim. Aslida Saroqsi borasida 2 yil tadqiqot qilganimga qaramasdan hozirgi kunga qadar, hattoki bir oy avval ham Saroqsi bo'yicha bir konferensiyaga qatnashdim. Chiqaveradi, chunki bilim nima ko'p, ma'lumot ko'p. Har bir sohasi, har bir qadasi juda ko'p. Saroqsini tanish uchun nima sababdan o'zganda? Masalan, 2013 yili xalqaro konferensiyada nima sababdan Saroqsining qabri o'zganda degan mavzu bilan chiqish qilganman. Hozirgi kunga qadar İmom Saroqsining asarlari bo'yicha
ma'lumotlar beriladi. Bundan tashqari 2011 va 13 yillar arasida Sakarya Universitetida Al-Mabsud asari doirasida Imom Saroxsiyning Hanafi faqihlarga, ya'ni fiqhchilarga bo'lgan nimalari? Tanqidlari degan nimada tema mavzuda dissertatsiya ishini yoqlaganman. Demak, bu dissertatsiya ishlaridan tashqari yana qanday kitoblar yozgan? Aspiranturada men asosan islom huquqi Saroxsiyga qo'shnilik vazifam degan borada Imom Saroxsiy bo'yicha o'qigan bo'lgan bo'lsam, doktoranturada men batamom sohamni almashtirdim, o'zgartirdim. Bu ham islomiy soha, lekin tasavvuf borasiga yo'naldim men. Movaraun Nahrda juda ko'plab ilmlar yetishtirilgan. Doktoranturada men Ankara universitetida o'qiyotganda kunimiz Movaraun Nahrida Naqshbandiylik Husayniya jabhasi degan mavzuda doktorlik dissertatsiyamni yoqladim. 2018 yili bitirgan bo'lsam, 2020 yili diplomni oldik. 2021 yili ko'rib turganingizdek, bu kitobimiz shu Turkiya tomonidan Türkiye'den çıkarıldı. Hazırki günde Türkiye kütüphanalarında öz oranını topdi deb aytarlaman. Namını mı? Günümüz Movaraun Nahrida Naqshbandiylik Husayniya jabhasi. Bu kitapta asosan Orta Osiyaga İslam dininin kelişi, Orta Osiyadagi Movaraun Nahridagi olimlar, undan tashqari tasavvuf borasida, tasavvuf qanday bu yerda shakllandi, nimalar qildi va hozirgi kunga qanday yetib keldi, nimalar amalga oshirdi, yo'l boshchilari, ishlar haqida keyingi batafsil ma'lumot berildi. Tushunarli. Mana aytaylik, umringizning ko'p qismi ilm bilan o'tganda, ilmiy ishlardan, ilmdan tashqari yana nimalar bilan shug'ullangansiz? Ilmdan tashqari biroz tarjimaga qiziqib, tarjima, biroz sayohat, biroz san'at bilan shug'ullanib keldim, chunki yozishda biroz miyani dam olishi biroz muhimroq. Shuning shu paytlarda Turkiyada o'qib yurganda asosan ko'proq imkoniyat bo'ldi bu narsalarga. Darsdan charchagan, zo'riqqan paytlarda filografiya degan bir san'at turi bor. Oson aslida, miq bilan simning raqsi deb aytiladi. Filografiya san'ati bilan shug'ullandim. Undan tashqari juda yoqtirgan bir san'at turi bor edi, abru. Abru esa suvdagi bo'yoqlarning raqsi deb aytiladi. O'shalar bilan shug'ullandim. Undan tashqari gohida tarjimonlik, she'riyat. Demak, she'r ham yozdirasiz. Avval ko'p yozardim. Keyinchalik o'qish, aspirantura, doktoranturadan keyin u ishlar qiyinroq bo'lib qoldi. Chunki ilm qizg'onchiq narsa. Sizni ancha-muncha narsaga bergisi kelmaydi, bo'lisha olmaydi. Mana shu sababdan keyinchalik she'r to'xtab qoldi. Yaxshi. Tarjimalar borasida gapirib qoldingiz-da, tarjimalarda avvalo qaysi tillarni bilasiz? Undan tashqari tarjimalarda ko'proq nimalarga ahamiyat berasiz? Inson qaysi tilda tush ko'rsa, o'sha tilni mukammal biladi deganlar kabi, men o'zbek tilida, qirg'iz tilida, turk tilida va qozoq tilida tush ko'raman deb qo'ysam yanglishmayman. Asosan tarjimalarim o'zbek, qirg'iz, turk va qozoq tillari orasida, shu to'rt til orasida she'riy, doston, huquq bo'yicha tarjimalar qilib kelaman. Hozirgi kungacha qilingan eng katta tarjima asarlaringiz yoki tarjima kitoblaringizdan qaysilarni ayta olasiz? Hozirgi kunga qadar qilgan tarjimalardan biri bu Nasiruddin Burxoniddin Rabg'uziyning Qissasi Rabg'uziy asari. Bu 13-chi asrda yozilgan asar, 1310 yilda yozib bitirilgan. Mana shu eski tildagi, eski o'zbek tilidagi asarni turk tiliga tarjima qildim. Birinchi tarjima, birinchi jild bitdi. Ikkinchi jildini yozyapman. Faqat aytdim-ku, ya'ni bu ishlar faqat hamma yoqdan voz kechib qilish kerak. Vaqt topganda hozir yozyapman. Hozir ikkinchi jildini yarimlab qoldim, hali bitirmadim. Bitirish arafasida mana undan tashqari kichik kitobchalarni tarjima qilyapman hozircha. Yaxshi, nimalarda qiynalasiz? Mana masalan eski o'zbek tili dedingizda, undagi hamma so'zlar tushunilish qiyin. O'shalarda o'shandaqa qiyinchiliklarga duch kelganingizda nimalarda qiynalasiz? Qanday yo'llardan izlanasiz? Bir inson qanchalik ko'p til bilsa, u tillarda boshqa tildagi kamchilik yopilib boradi.
topolmaganda eski o'zbek lug'atini ishlataman. Chunki avval agar Turkiyaga o'qishdan burun avval men qissasi Ravg'uziyni dadam orqali o'qigan bo'lsam, dadam orqali tushungan bo'lsam, hozirgi kunda o'qib, chunki turkchaga juda yaqin so'zlar. O'shandan o'zbekcha ma'nosini chiqarib olamiz hozirgi kundagi yangi ma'nosini. Tushunmagan joylarda albatta qiynalganda kitob izohli lug'at. Biz yordamimizga izohli lug'at kiradi. Tushunarli. Eng ko'p vaqt sarflagan kitobingiz ham o'sha Qissai Rabg'uziymi yo undan boshqasi ham bormi? Tarjimani. Yo'q, Qissai Rabg'uzi. Chunki qolgan tarjimalar kundalik tarjimalar. Tarjima shirkatlari bilan yoki nimalar tarjima kompaniyalari bilan birgalikda ishlangan ishlar. Yaxshi. Mana siz juda ko'p ilm olgansiz-da. Ilmda ba'zilar maktab bilan cheklanadi, ba'zilar to'liq maktabni ham bitirmaydi. O'shunaqa vaqtlarda qizlarga, qizlarni o'qitmayotgan ota-onalarga qanday maslahatlar bergan bo'lardingiz? Bir jamiyatni eng asosiy ustunlaridan biri bu ona. Madomki shunday ekan, qizlarini mutlaqo ham diniy ham dunyoviy ilmdan xabari bo'lishlari kerak. Bu borada mana shu oldimizda Mabsud ham turibdi. Mabsudning birinchi hadisi Payg'ambarimizning sollallohu alayhi vasallamning hadislari yozilgan ilm olish har bir ayol va erkakka farzdir degan iborasi bilan boshlanadi. Mana shuni dastur qilib olishimiz kerak. Ya'ni nafaqat maktab bilimi ham kerak, lekin uning yonida musulmon bo'lganimiz uchun biz diniy bilimni ham qaysidir ma'noda o'zimizga olishimiz kerak, o'qitishlari kerak. Diniy bilimni hozirgi kunda masalan har kim har xil olyapti-da? Asosan qaysi yo'nalishlarda yoki qaysi kitoblardan olgan ma'qul deb o'ylaysiz? Asos kitoblarimiz belgilangan bor. Davlat belgilagan, davlat tomonidan nimadan tasdiqdan o'tgan nima deb qo'yadi? O'zimizni asosiy kitoblarimiz bor. Qur'on, sunnat, sunnat va mashhur kitoblar bor. Shularda yana. Chunki hozirgi zamon juda rivojlanib ketdi. Hamma o'tirgan qo'liga qalam olgan kitob yozyapti. Har xil oqimlar kirib kelyapti. Xoq bu islom ichidan bo'lsin, xoq islom tashqarisidan bo'lsin, juda ko'plab oqimlar mavjud. Ishonchli joylardan, ishonchli manbalardan yana ilm olishni tavsiya qilaman. Bo'lmasa yo'ldan boshqa ma'lumotlar olib qolish hech gap emas. Tushunarli. Boya diniy ilm bilan birga dunyoviy ilmni ham ta'kidlab o'tdingiz-da. Ba'zilar qiz bolani o'qish unchalik muhim emas deb hisoblaydi. Ya'ni diniy bilimni olsa bo'ladi, dunyoviy shart emas degan fikrdagilar ham bor-da. Bularga aytadigan so'zingiz qanday? Aslo bu katta xato. Chunki biz faqat dinni ichida yashab qolayotganimiz yo'q, biz bir jamiyat ichida yashayapmiz. Madomiki mana shu jamiyat ichida yashayapmizmi, jamiyatga foydamiz tegadigan inson bo'lish uchun har ikkala ilmdan, har ikkala bilimga ega bo'lishimiz kerak, oz bo'lsa ham. Demak, dunyoviy ilmni ham olishni targ'ib qilasiz. Albatta, mutlaqo. Tushunarli. Farzand tarbiyalashda nimalarga ahamiyat berish kerak? Farzand tarbiyalashda masalan aytadi, farzandiga bir narsa aytmanglar, farzandlar sizdan o'rnak oladi. Biz avvalo bir ishni o'zimiz qilamiz, aytmasdan o'shadan o'rgatishimiz kerak. Bu borada nima deb aytaman? Masalan, kitobga bo'lgan qiziqishimizni zamirida ota-onamizni kitob o'qishligi sabab. Avval ota-ona kitob o'qiydi, undan so'ng bola ota-onadan ko'rgan kitobni yoki ota-ona nima ish bilan shug'ullanyapsa, mutlaqo bola ota-onaga qarab 6 yoshgacha ota-onaga qarab rivojlanadi. Undan so'ng atrof muhit ham qaysidir ma'noda ta'sir etadi, lekin ilmning, kitobning yoki bo'lmasa farzand tarbiyasining asosiy boshlang'ich joyi bu oila. Oiladan o'rganadi, ota-onadan o'rganadi. Demak, ota-ona birinchi navbatda o'zini tarbiya qilish kerak. Albatta. Qush uyasida ko'rganini qiladi deb bola undan tarbiya oladi. To'g'ri. Tushunarli. Rahmat, biz sizga erkin mikrofon bersak, aytadigan gaplaringiz qolgan, ichingizda nimadir qolgan bo'lsa, bemalol sizni va bizni muxlislarimizga aytsangiz, undan keyin ko'rsatuvimizni yakunlasak. Har bir inson o'ziga bir maqsad qo'yish kerak. Maqsadi borasida niyat. Avvalo maqsadning boshi niyat. Niyatdan so'ng maqsad bo'ladi.
Albatta, har bir ishga osonlik bilan erishib bo'lmaydi. Ijobiy fikrlar yonida ijobiy to'sqinliklar yonida salbiy to'sqinliklar bo'ladi. Bunga qaramasdan maqsad sari olg'a intilish kerak faqat. Aziz muxlislar, bizga ajratilgan vaqt ham shu bilan o'z nihoyasiga yetmoqda. Bizning studiyamiz mehmoni esa bugungi mehmonimiz teologiya fanlarining doktori, tadqiqotchi, olima va tarjimon Mayram Isaboyeva bo'ldi. Biz bilan kelib shunday mazmunli suhbat qurganingiz uchun sizga kattakon rahmat deymiz. Tashakkur. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Keyingi dasturda ko'rishguncha o'zingizlarga ehtiyot qilinglar.